Joriy yilning 21-oktyabr kuni davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan yig'ilishda Yashil makon umummilliy loyihasini yanada ommalashtirish bo'yicha yangi tashabbuslar ilgari surilgan edi. Xususan, Click kompaniyasi o'zining yangi Yashil meros platformasi orqali 18 milliondan ziyod foydalanuvchisini daraxt ekish aksiyasiga chorlamoqda. Endi har bir yurtdoshimiz Click ilovasida ekologiyaga zararsiz xizmatlar yoki to'lovlardan foydalanib, to'plangan ballari evaziga virtual daraxt o'stirishi mumkin. E'tiborlisi, virtual ko'rinishdagi flora keyinchalik real hayotda ham qad rostlaydi. Click kompaniyasi Yashil makon umummilliy loyihasiga hissa qo'shish maqsadida yaqin bir oy ichida Yashil meros platformasini ishga tushiradi. Endi har bir ilova foydalanuvchisi Click orqali amalga oshirgan elektron to'lovlari, jamoat transportidan foydalangan yoki do'kondan shunchaki plastik paket xarid qilmagani uchun cashbackga o'xshash ekoballarni qo'lga kiritadi. Xuddi cashback qanaqa yig'ilgan bo'lsa, xuddi shunaqa ballar yig'ib borilinadi. U ballga bitta urug' sotib olinadi. Keyin u ekiladi virtualni ko'rinishda. Ekilgandan keyin har kuni balli hisobiga sug'orib boriladi. Masalan, QR koddan to'lasa bo'ldi, bitta daraxt paydo bo'lib qoladi emas. Sug'orib ma'lum bir darajaga yetkazish uchun ekologiyani saqlashga qaratilgan xatti-harakatlarni ko'paytirish kerak. Qaysidir daraxt 1 metr, qaysidir daraxt 3 metrga yetgan paytida shu daraxtni mashhur rayonga ekkin deyiladi. Bizga hokimiyat joylar ajratib beryapti. O'sha ajratilgan joyni ko'rsatadi, o'ziga qulay bo'lgan joyga, keyin shu daraxt ekiladi. Daraxtlarni ekish, sug'orish va boshqa agrotexnik tadbirlar obodonlashtirish boshqarmalari yoki pudratchi kompaniyalar tomonidan kelishuv asosida amalga oshiriladi. Shuningdek, har bir ko'chat shohiga Yashil meros loyihasi ishtirokchisining ism familiyasi yozilgan ekokartochkalar osib qo'yiladi. Bundan yarim yil avval Click kompaniyasi inson uchun platformasini ishga tushirgan edi va bilasizmi, mana shu tashabbus bizni bugungi Yashil meros deb nomlangan tashabbusimizga birinchi qadamlardan bo'ldi desam bo'ladi. Chunki hozirgi kunda Click kompaniyasida 18 milliondan ziyod foydalanuvchilarimiz bor. G'urur bilan aytishimiz mumkin, biz birgalikda, aynan birgalikda foydalanuvchilarimiz bilan 160 dan ziyod bolajonlarni hayotini saqlab qoldik. Biz agarda mana shunday tashabbuslar birgalikda yig'ila olsakkina yaxshi natijalarga erisha olamiz. Yashil makon tashabbusining yangi mavsumiga start berilishi munosabati bilan Click jamoasi ham 2700 tup mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekib, ekologik harakatga o'z hissasini qo'shdi. Biroq kompaniyaning asl g'oyasi xayrli ishga har bir o'zbekistonlikni chorlash va kelajak avlod uchun yashil merosni qoldirishdan iborat.